Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 29 sentyabr 2024 yil. Termiz moshina bozoridagi moshina narxlarini obzor qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Videolarga like bosib, esdan chiqmasin. 2012 yilda ishlab chiqarilgan oq Captiva ko'ramiz. Angor tumanining moshinasi. Hadoylarda ishi yo'q, balonlari 18lik. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Salohiyatlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mers rullar, Tesla monitorlar, chexol, pulek, hammasi ideal holatda. Avtomat korobka mashina. Probeg necha? Necha? Probegi 184 ming yurgan mashina. 360 kameralar bor. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metan. Metan nechta? 4 ta 30-talik metan balonlar qo'yilgan ekan. Kraskasi faqat qayerda? Krilo eshigida bor ekan. Angor tumanining mashinasi. Antradorlar hammasi bu yerda. Qo'shib beriladi. Serenalarga chiqdi. Serenalar qo'shib berilar ekan. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? 38 gacha bo'ladi. 138 millionga berilmay turibdi. Naqdga bitadiganini ayting. 150 deb kelishib beramiz. Necha? 150 deb aytilish kelishib beramiz. 150 million so'm. Aytilish bahosi. Kami bor ekan. Qanday mashinaga barter bor? Matiz, Damas, Labo, hammasiga Cobalt, Gentra, Daivana hamma mashinasiga barter bor ekan. Telefon nomeringiz. Variant Aydaniyasi ham bor ekan, yetmagan pulingizga kutishi ham bor ekan. 88 kodi bilan 038 76 77 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hammangizga kunimiz barakotli, xayrli bo'lsin. Hozir qarshingizda Tashkent Motors assonomiga tegishli bo'lgan Jack G7 haqida kichkinagina obzorcha qilib o'tamiz. Jack G7 1.5 lik turbina, 150 tort kuchiga ega bo'lgan motor qismi Mitsubishiniki, komfortlik darajasi juda yuqori. Agar Yandexlarga oladigan akalar bo'lsa, biznes klassga bemalol o'tadi. Bu liftback usulida ishlangan Jack G7 mashinamiz. Ham narxi 2023 yilda ishlab chiqarilgani 253 million so'm. 2024 ishlab chiqarilgan bir hafta bo'ldi kelganiga buni narxi 265 million so'm hisoblanadi. Buni olish tartiblari avtokredit, pul ko'chirish, ya'ni pechteni yoki naqd pulga olishlaringiz mumkin bo'lsa, to'lig'icha ma'lumot uchun telefon nomerlar qoldiriladi, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin do'stlar. Ikkinchisi Tashkent Motors, ya'ni o'zimizning brend, o'zimizning logotip asosida ishlab chiqarilgan Kamaz zavodida buyurtma asosida ishlangan 1.3 motor 84 ta ot kuchi TM labolarimiz. TM labolarimiz to'rt xil usulda ishlab chiqarilgan. Qo'sh kabina deysizmi, borti uzun, borti kichkina, yakka balon, qo'sh balon turlari ko'p. Narx ham o'shanga qarab ketaveradi do'stlar. Bu haqida ham to'lig'icha obzor bemalol murojaat qilgan telefonlaringiz orqali tushuntirib berishingiz mumkin. O'rindiqlar soni bunda 2 kishilik variantlar bilan va 5 kishilik variantlar bor bizda hozir. Sotuvda mavjud. Ikkinchisi, hozirda butun dunyo tan olgan Jack kompaniyasining o'ziga xos uslubda ishlab chiqarilgan Jack avtofurgoni. Jack avtofurgonimiz narxi 27 ming dollar, mana yonlarida eshiklari bor. Motorimiz 1.8lik motor hisoblanadi, metan propan 100% tushadi. Buni 3 kishilik hamda 6 kishilik variantlari. Bu bartovoy avtofurgon hamda qo'sh kabinali turlari bor. Narx ham o'shanga qarab 26 ming, 27 ming, 28 ming dollar hisoblanadi. Nomerlar bemalol bor. Xoq bu nomerga, xoq bu nomerlarga chiqib bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin do'stlar. Olish tartiblari, to'lig'icha obzor hammasini biz sizlarga tushuntirib o'tamiz. Biz siz uchun har doim yangichalarni olib kelishga harakat qilamiz. Yangi Cobalt'lardan bo'lsin deganlar uchun oq avtomat korobka Cobalt ko'ramiz. Metan balonlar qo'yilmagan. Yurgani
2400 kilometr mana salon holatidan ko'rishlaringiz mumkin. Chexol poliklar qo'yilgan. ABS, ABGREF hammasi joyida. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman, aloqaga chiqib yurasizlar. Telefon nomer. Kim nomerni qoldiramiz? Ayting. 99 kodi bilan 675 6160106 raqamli telefon qilib savdo qilaverasizlar. Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? 170 so'raymiz. 170 million so'm aytilish bahosi. Kam bora? 165 ga berilmay turibdimi? 165 millionga berilmay turibdi ekan. Mokri asfalt rangdagi Cobalt ko'ramiz. Termiz shaharning mashinasi, kraskasi toza, balonlar yangi holatda, xadavoylarda ishi yo'q. Xadavoylarda rasmiy yo'q. Multirol, probeg necha? 15 mingmi? 15 ming yurgan avtomat korobka mashina mana. Chexol polik hammasi joyida. Tesla monitorlar qo'yilgan. ABS, ABGREF lari bor. Propan balonlar qo'yilgan. Motor ochilmaganmi? Motor ochilmaganmi? Motorda rasvot yo'q, korobkalari zo'r holatda deb aytilyapti. Yangi mashina. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? Savdosi 155 ga bo'ldi. 155 millionga berilmay turibdi-a? Yo'q. Naqdga bitadiganini ayting. Naqdga bitadigani 160. 160 million so'm bo'lsa, naqdga berib yuboraman deb turibdi. Yetmaydigan pullaringizga Pulmakon mikromoliya tashkilotidan o'sha mashinani bozordagi holatidan 50-60% bo'lgan pul mablag'larini mikroqarz qilib chiqarishlaringiz mumkin. Sug'urta va baholash xarajatlarisiz 10 million so'mdan 300 million so'mgacha chiqarib olaverasizlar 2 soat ichida. Xohlang mashinani general dayveris bilan sotib oling. Xohlang nomingizga affirmni qilib oling. Yetmagan pullaringizni Pulmakon mikromoliya tashkilotidan 2 soatda chiqarib olaverasizlar. Telefon nomeringiz 99 kodi bilan 422 221 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2020 oq Cobalt mexanika 114 millionga baraka bo'ldi. 114 million so'mga baraka bo'libdi. Termiz mashina bozorida mana sotilgan mashinalardan. Kraskasi qayerda bor edi? Eshikda kapotda bor. Faqat kapot bilan eshigida kraskasi bo'lgan ekan. Orqa eshigidami deyman? Salgina sezilib turibdi. 114 millionga baraka bo'libdi. 2017 yilda ishlab chiqarilgan, metallik rangdagi Cobalt ko'ramiz. Bu ham Termiz mashinasimi? Termiz shahrining mashinasi ekan. Balonlari yangi holatda. Xadavoylarda ishi yo'qmi? Xadavoylarda ishi yo'q. Mexanika Cobalt 145 ming probeg. Chexol bo'lak hammasi joyida. Magnitofonlari bor, mexanika Cobalt. Motor holati qanday? 80 talik metan? 80 talik metan balonlar qo'yilgan. Motor ochilmagan ekan, akkumulyatorlar yangi holatda. Probeg necha? 146 ming probeg. Kraskasi toza mashina. Savdosi bo'ldimi hali? Aytilish bahosi qancha? 125 million so'm aytilish bahosi. Naqdga bitadiganini ayting. 20 bo'lsa bitadi. 120 millionga berib yuboraman deb turibdi. Variant ajdani bormi? Boshqa mashinaga barterchi? Yo'q. Faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz 99 kodi bilan 710 75 76 Ko'p yildan beri mashina olishni orzu qilyapsiz-da, lekin hech qachon pullaringiz yig'ilmayapti. Qurilish qilmoqchisiz, to'y qilmoqchisiz va turli bazmlar qilmoqchisiz, pulingiz yetmayaptimi? Unda sizga Pulmakon mikromoliya tashkilotini tavsiya qilamiz.
Bu tashkilotdan siz 2000-yildan yuqori bo'lgan avtomobillaringizda garov evaziga qo'yib 10 milliondan 300 milliongacha pul mablag'larini 1 yildan 3 yilgacha olishingiz mumkin. Foizlarimiz 16% dan 32% agar qancha tez to'lovlarni qilsangiz, foizlar shuncha kamayib boradi. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Termiz shahri Karzinkani orqasida joylashgan ofisimiz. Albatta ofisga tashrif buyurishingiz mumkin. Agar qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, pastdagi telefon raqamlarga aloqa chiqib gaplashib olsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'lingizlar. 125 millionga mana bu oq Gentra sotilibdi. Yili necha edi aka? Yo'q, 19. Yili 2019. Avtomatmi, mexanikami? Mexanika Gentra sotilibdi. 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Oq Spark ko'ramiz. Balonlar yangi holatda, hadovoylarda ishi yo'q. Motor korobkasida rasvod yo'q. Mexanika Spark, chexol poliglar qo'yilgan. Video registratorlar bor, Mejigar pultlar bor. Mana balonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Metan balonlar qo'yilgan-a? 65 talik metan balonlar qo'yilgan, motorda rasvod yo'q, akkumulyatorlari yangi holatda. Amortizatorlari yangi qo'yilgan, hadovoylarda ham ishi yo'q ekan. Qayerdan mashinasi aka? Termiz shahar. Termiz shahardan mashinasi. Probeg necha? 440 dan oshgan ekan yurgani, 424 ming ekan yurgani. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? 85 million aytilishi bahosi. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman, aloqaga chiqaverasiz. 99 kodi bilan 710 75 76 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan metallika rangdagi Spark ko'rib o'tamiz. 3-pozitsiya, balonlari yangi holatda. Hadovoylarda ishi yo'q. Kraskasi qanday? Bitta orqa eshigida kraskasi, pitnolari bor ekan. Mexanika mashina. Mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Probeg necha? 3 kurikdan oshgan probeg, lekin motor ochilmagan deb aytilyapti. Galovka ham ko'tarilmagan ekan. Metan balonlar qo'yilgan-a? Akkumulyatorlari yangi holatda. Birato joyga kulish kerakmi? Dokumenti Surxondaryodan bitar ekan. Balonlari yangi holatdagi, balonlar qo'yilgan. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? 67 gacha o'tdi. 67 millionga so'rab turibdimi yo aytilishimi? So'rash bo'ldi. 73 million baho qo'yilyapti. 73 million so'm aytilish bahosi. 73 million aytilish bahosi 65 millionga berilmay turibdi. Naqdga faqat naqdkami yo variant oydin. 1-2 so'm yetmay qolsa 20 kun bo'yicha qarab turamiz. Yetmaganiga kutishi ham bor ekan. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. 88 kodi bilan 038 77 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2022-yilda ishlab chiqarilgan ikkita Spark'ni birdan obzor qilamiz. Kreskalar toza mashina. Mexanika mashina, metan balonlar qo'yilgan. Chexol poliglari bor. Probeg necha? 41 ming yurgan ekan probegi. Metan balonlar qo'yilgan, motorda rasvod yo'q, korobkalari yaxshi holatda. İkinci Spark'ni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu mashinada metanlar bor, motorlari, korobkalari ideal holatda. Rasvodi yo'q, ishlashlarida deb aytayapti. Kardinal chexol poliglar qo'yilgan mexanika Spark. Dokumentlar Surxondaryodan bitadi. 120 million so'm aytilish bahosi, ha, shundaymi aka? Naqdga bitadiganini ayting. Qancha kam bu?
Breeze 15 milyondan bo'lsa, beri boraman deb turibdi egasi. Bunisini probega 36 mingmi? 44 ming. 44 ming. Bunisiniki 41 ming. 19 lik 679 09 45. 99 lik 679 09 45 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Dokumenti Surxondaryodan bitadi. Hech qanaqa hujjatlarda muammosi yo'q. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Arslan aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizga rahmat. Sizga rahmat. Xolodashim. Kayfiyati zo'rmi? Gaplashamiz akam. Balonlari yaxshi holatda, qadovidan ishi yo'q. Termiz shahrining mashinasi ekan. Ikkita joyida, ikkita detalda kraskasi bor deb aytilyapti. Salon holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Motor qanday aka? Motorda rasvot yo'qmi? Probeg necha? 160 ming halol yurgan. 160 ming halol yurgani yili 2010 a? 2010 ekan yili. Rangi yashil rangda. Ikkita detalda kraskasi bor ekan. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? Savdosi 69 bo'lib qoldi hali. Benzinda yuribdi? Benzinda. Benzinda yurgan mashina. 69 million. So'raldimi yo aytilishimi? Yo, 60 million so'raldi, 75 deyapmiz. Shami bor. 75 million so'm aytilish bahosi. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman, aloqaga chiqaverasiz. Telefon nomeringiz? 88 lik. 88 kodi bilan 807 807 0505 0505 raqami. 2018 yilda ishlab chiqarilgan oq Nexia 3 ko'ramiz. Termizning mashinasi. Balonlari yangi holatda, xadovoylarda ishi yo'q. Salohiyatlarini ham ko'rsatib o'taman. Chexol, polik hammasi saqlangan. Probeg necha aka? 132 ming yurgan mashina. Kraskalar qanday? Kraskasi toza mashina. Metallar qo'yilgan-a? 80 tali metal balonlar qo'yilgan. Motor korobkasi qanday? Rasvoti yo'qmi? Ochilmagan. Rasvoti yo'q mashina. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? Bo'lyapti, 105 ekan. 105 million so'rab turibdi. Naqdga bitadiganini ayting. Naqdga bitadigan. 105 bo'lsa beramiz. 105 o'sha berilmagan summaga berib yuborlar. Variant ajdaniya bormi? Yo, faqat naqdgami? Faqat naqdga sotilar ekan. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. Telefon nomeringiz? 93 kodi bilan 639 32 77 raqamiga aloqaga chiqib savdo qilaverasizlar. 2012 yilda ishlab chiqarilgan oq Spark ko'ramiz. Angor tumanida mashinasi. Kraskasi faqat oq orqa krilovda bor ekan, boshqa tomonlarida umuman petnosi ham yo'q ekan. Xadovoylari qanday? Balonlari yangi holatda, xadovoylarida rasvoti yo'q ekan. 167 ming probeg. Mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Chexol, polik hammasi saqlangan. Metan balonlar qo'yilgan. Stop fara hammasi qo'yilgan ideal holatdagi Spark. Motorda rasvot yo'qmi? Korobkalari qanday? Yo'q, yo'q, aka, hech qanaqa xarajat yo'q. Motor ochilmagan ham. Motor ochilmagan ekan, xarajati yo'q mashina deb aytilyapti. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? Akan savdosi 67 raqam. 67 million. Berilmay turibdi. Naqdga bitadigan qancha? 70 dan. 70 milliondan oshdi berib yuborasiz. 74 desam dedim. 70 millionga berib yuboraman deb turibdi. Telefon nomeringizni ayting. 93 kodi bilan 108 necha? 66 93 raqamiga aloqaga chiqib savdo qilaverasizlar. 2013 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'ramiz. Muzrabot tumanining mashinasi. Balonlari yaxshi holatda, yangi holatda ekan. Xadovoylarda ishi yo'qmi? Bez rasvot mashina deb aytilyapti. 204 ming yurgan. Mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Kraskasi faqat mana bu yerda nima qilingan? Dorvazaga tekkanmi, qayerga tekkanmi?
mana shu yerda sezilib turibdi, mana shu yerda bor ekan. Boshqa hamma tomoni mana umuman kraska, petnosi ham yo'q, toza holatda turibdi. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? 60 ta, 20 ta, 60 ta. 60 million so'mga berilmay turibdi. Sal tepaga chiqilsa berib yuboraman deyapti egasi. Variant ajdoniy bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Faqat naqdga sotilar ekan. Metallar qo'yilganmi? Qo'yilgan. Metan balonlari bor. Motorlar korobkalari qanday? Hamma joyida. Hamma tomoni zo'r, shumi yo'q, motorda rasvoti yo'q ekan. Telefon nomeringiz? 95lik. 95 kodi bilan. 630. 5131 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, uyingizda sifatli telefon qildirmoqchi bo'lsangiz, ustakilar telefon nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 15 yil garantiya beriladi sifatiga. Telefon qilib, telefon narxlari haqida ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Video ostida telefon nomerlarini qoldiramiz. Videoni ko'rishda davom eting. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Oq labo ko'ramiz. Termizni mashinasi, kraskalari toza mashina, balonlari yangi holatda. Metallar qo'yilgan-a? Metallar. Ikkita balonlar qo'yilgan ekan. Probegi 112 000. 112 000. Savdosi qancha bo'ldi? Hali erta. 90 million so'rab turibdimi? Ha. Naqdga bitadiganini ayting. 95 million so'm aytilish bahosi. Variant ajdaniy bormi? Bor. Variant ajdaniyasi ham bor ekan. Boshqa mashinaga barterchi? Yo'q. Barter yo'q ekan. Telefon nomeringiz? 97. 97 kodi bilan 226. 226 82. 82 85. 226 82 85 raqamiga aloqaga chiqib savdo qilaverasizlar. 2024 5 probek oq labo ko'ramiz. Labo so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan metan balonlar qo'yilmagan, hali mashinaga rasvot qilinmagan, mana nomerlar ham taqilmagan ekan. Narxini 100 million so'm aytilyapti. Yozib qo'ygan telefon nomerga telefon qilib savdo qilaverasiz. 91 232 92 22 raqamli telefon qilib savdo qilaverasiz. Sotildimi, qaytdimi? Yili necha? 18. Qayerda mashinasi? Angor tumanining mashinasi. Kraskalar qanday? Naqdga bitadiganini ayting. 68. 68 bo'lsa berib yuboraman deb turibdi. Telefon nomeringiz? 88 kodi bilan 247 0085. Metallar qo'yilganmi? Gap yo'q. Shoshaman, sog' bo'ling. Jarqo'rg'on tumanidan Termiz mashina bozoriga sotuvga olib chiqilgan metallga rangdagi Nexia 1 ko'ramiz. Yili 2008 Zavodskiy usulchilarda turibdi. Motorda rasvoti yo'q. Metallar qo'yilganmi? Nechtalik? 100 talik metan balonlar qo'yilgan ekan, akkumulyatorlari yangi holatda. Kraskasi qanday? Qaysi tomonda? Eshiklar tagiga faqat sepilgan joylari bor deb aytayapti. Balonlari yaxshi holatda. Xadovoylari qanday? Xadovoylari yaxshi. Rasvoti yo'qmi? Xadovoyda rasvoti yo'q ekan. Probeg necha? To'xtab qolgan ekan 70 mingda. Chexol poliklar qo'yilgan. Mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Jarqo'rg'on tumanining mashinasi. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? Xato bugun hozir bozor chiqargan, proskerni kerak nomer ekan masalan. Ha, YouTube'ga qo'yib yuboryapsiz a? Aytilish bahosi qancha bo'layapti? 50 deyapti, kelsa 50 million so'm aytilish bahosi. Naqdga bitadiganini ayting. 45 atrofida bitadi savdosi deyapti. Variant ajdoniy bormi? Yo'q, faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeri mashinaning egasini 97 kodi bilan 767 88 93 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2005 yilda ishlab chiqarilgan oq Nexia 1 ko'ramiz. Jarqo'rg'on tumanining mashinasi.
uyoq bu yoqda pitnolari bor. Xadovoylarda shu yo'q, balonlari yangi holatda. Motor 1.6 100-talik metan balonlar qo'yilgan, akkumulyatorlari yaxshi holatda. Zavodskiy usiltilar almashmagan. Strashni udari, umuman udari yemagan mashina. Probek 2 kurikdan oshgan, 197 mingda o'zi to'xtagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Mamamni mindiradigan mashina. Jarqo'rg'on tumanining mashinasi. Zapasnay balonlari bor, kulish damkarat hammasi joyida. Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? 60 deyapmiz, hozirda kami bor. 60 million so'm aytilish bahosi. Kami bor deb turibdi egasi. Boshqa mashinaga aka, boshqa mashinaga barter bormi? Yo'q, bola endi naqqa avushda barda farmodimlar. Faqat naqqa sotiladi deb turibdi. Variant ajdaniyasi ham yo'q. Savdo qilaverasizlar. Mana mashinaning holatini ko'rishlaringiz mumkin. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. 91 kodi bilan 587-1903 raqamga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2018 yilda ishlab chiqarilgan oq Spark ko'ramiz. Termiz shahrining mashinasi, sakadiskada qo'yilgan. Balonlar qo'yilgan. Kraskasi faqat orqa bir eshigi almashgan. Ochiq. Salon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mexanika mashina. Ko'rishlaringiz mumkin, rullar almashgan. Kartes shifol poliglar qo'yilgan. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metan. Taksi qilaman deganlar bo'lsa, to'g'ri, mana tayyor Yandex'ga ulangan tayyor holatda. Krediti bor ekan, 50 million bersa, oyiga qancha muddat chiqadi? Qanchadan? 2 yildan sal oshiroq, 2 million 400 da. 2 yildan qolganda 50 million asosiy qarz qolgan ekan, 2 million 400 dan 2 yilga kredit chiqar ekan. Xolasaz, birdan yopib tashlashingiz mumkin. Birdan mashinani taxtdan chiqarib, afar buni qilib olaverasiz nomingizga. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metan balonlar qo'yilgan. Bu yerda sal tirnalgan joylari bor. Keyin bitta eshigi almashgan mashinani. Xadovoyda ishi yo'qmi? Xadovoy yaqinda qilganman, polni amortizator almashgan. Motor korobka qanday? Motorlar chotki, korobkalar zakondi. Korobka motorlari zo'r ekan, raxsati yo'q deb aytayapti. Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? Shu 50 dollari. 50 million berish kerak sizga. Agar birdan kreditini yopaman desa-chi? Yopaman desa? Kelishamiz unda. Kelishiladi. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. Telefon nomering 99677 99 kodi bilan 677 2011. 2011 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Aka sotildimi, qaytdimi? Yili nechi? Yili 15 oq Damas. Balonlari yangi holatda, xadovoylari qanday? Xadovoyda raxsat yo'q. Metallar qo'yilganmi? Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? 65. Naqdga bitadiganini ayting aka. Naqdga shu kelishamiz. Naqdga kelishiladi. Qayerda mashinasi? Telefon nomeringizni ayting. Termizda mashinasi 97 kodi bilan 534 4407 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Sog' bo'ling. YouTube'ga qo'yamiz, rahmat. Yangi Damas so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan. Qayerda mashinasi aka? 24 yili? 24. Metallar qo'yilganmi? Yo'q. Metallar qo'yilmagan, benzinda yurgan mashina. Necha puldan qaytdi savdo? 98. 98. Naqdga bitadiganini ayting. 99 million bo'lsa, yangi Damas mana sotib olishingiz mumkin. Qayerda Angorda mashinasi? Telefon nomeringizni ayting. 97 kodi bilan 762 0094 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Rahmat. Sog' bo'ling. Sotildimi, qaytdimi? Yili necha? Yili 22, 2022 oq Damas. Qayerda mashinasi? Jarqo'rg'on tumanida. Naqdga bitadiganini ayting. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? Qanchaga? 81
81 millionga berib yuboraman deb turibdi. Metallar qo'yilganmi? Metan hamma tomonidan taxlangan ekan. Telefon nomeringizni ayting. 99 kodi bilan 429 64 97 raqamli telefon qilib savdo qilaveradi. Sog' bo'ling, rahmat. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. 37 dan. To'xtang aka, ma'lumotlarni aytib turing aka. Sizni Rossiyadan musofirdan kuzatayotganlar bor. Yili necha? 14. Yili 14. Oq Matiz, kraskasi qanday? Asfalt bo'lgan ekan. Probek necha? 240 dan oshgan. Qanchadan qaytdi? 37. Naqdga bitadiganini ayting. 40 milliondan oshsa berib yuboraman deyapti. Qayerda mashinasi? Partizan, Termiz. Termiz shahar. Telefon nomeringizni ayting. 99 kodi bilan 276 01 04 04 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasiz. Sog' bo'ling aka, charchamang. Aka sotildimi, qaytdimi? Yili necha? 12. Qayerda mashinasi? Jarqo'rg'on. Kraskasi qanday? Jarqo'rg'on tumanida mashinasi ekan. Naqdga bitadiganini ayting. 70 ga bitadi. 70 millionga berib yuboraman. Bir yili 10 12. Telefon nomeringizni ayting. 99 kodi bilan 411 0097 raqamiga telefon qilaverasiz. 1.5 kuruk 12 ekan yili. 1.5 kuruk yurganim. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Yili necha? To'xtang aka, oladiganlar bor. 2008 Matiz, probek necha? Probek 5000. 5 kurukdan oshgan-a? Qayerda mashinasi? Sherobod. Sherobod tumanining mashinasi ekan. Metallga rangdagi Matiz. Balonlari yangi ekan-a? Hali o'zlarida shu yo'qmi? Metallar faqat haydash kerak. Metallar qo'yilganmi? Naqdga bitadiganini ayting aka. 35 millionga berib yuboraman deb turibdi. Telefon nomeringiz? 94 kodi bilan 461 0029 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasiz. Sog' bo'ling aka, rahmat. Aka sotildimi, qaytdimi? Sotildimi, qaytdimi? Qaytdimi? Nechidan? 45. Yili necha edi? 2005. Kraskasi qanday? Asfalt bo'lgan ha? Вообще. Telefon nomeri ayting. 90378 90 kodi bilan 378 2018 raqamiga aloqaga chiqaverasiz. Surxon Abzor jamoasi Termiz shahrida yangi qurilayotgan Turon mahallasida qad ko'tarayotgan 9 qavatli uyning qurilishdan lavhalarimizni davom ettiramiz. Ushbu ko'rib turgan kadrlaringiz 9 qavatli domning podval qismi hisoblanadi. 7 balgacha zilzilaga bardosh bera oladigan 2 hamda 3 xonali uylarimizning 1 kvadrat metri atigi 4 million so'mda. Siz ko'rib turgan xuddi ushbu joyda bolalar o'yingohi uchun attraksionlar qurish mo'ljallangan.